Man misol uchun shirinlik qilishni yaxshi ko'raman. Медовый, Sevishganlar. Napoleon. Ming bor uzr, ming bor uzr. Assalomu alaykum. Shu viloyatga ketolmayotgandim. Agar iloji bo'lsa, shu ozgina yordam berib turolmaysizlarmi? Yo'l kiramga pulim yo'q edi, bolalarimni sog'inganman. Mayli, amaki. Mana. E, rahmat. Kelinmi? Ha? Uzoqda o'tirmanglar, keyin полный лечение olib yurasizlar. Ha, bo'ldi, amaki. Ming bor uzr, ming bor uzr. E, siz ketmasmi viloyatga? Ya, poyezddan pul olgan nima? Ha? Yo'q, taksini kutyapman. Viloyatdan kelyapti, shaharga odamlarni tashlab, endi keyin bizni olib ketar ekanda. Ha, keting, aka, kech bo'lyapti уже. Yo, boraman, boraman. Konditsioner kelinga прямо qaratmay shamollaydi. Xo'p. Aka, ming bor uzr, ming bor uzr. Zo'r yalayotgan ekansiz, chalg'itib qo'ydim. Shu viloyatga ketishim kerak edi, ozgina pul yordam berib turing. Ey, aka. A, siz viloyatga ketmadingizmi hali ham? Yo'q, boyagi taksi ikkita odam olay, keyin birato'la sizni olib ketaman deb yotibdi. U kelguncha ozgina yana pul ishlay, bolalarga bir narsa olib kiray degandimda. Men mana buni olib oling, sifat shirinligi trendda-ku. Jiyanlar maza qilib yeydi. Men shularni olib oling, aka. Biz oilaviy yaxshi ko'ramiz sifat shirinliklarni. Hozir trendda ekan-ku bu, ha? Ha, boring tezroq, aka. Bo'ling, bering endi, aka, siz ham. Naqdim yo'q. E, kartaga bo'lsa ham tashlang. Necha karta? 86 92. Ha, ketasizmi siz? Man hozir kelsin endi, man hozir birdan anavi qanday anavi qilaman, man uni o'zi bilmayman, lokatsiyasi ham yo'q. Akajon, viloyatga ketishim kerak edi, ozgina yordam berib tura Ana olmaysizmi? mashinani kutib qarang. Bolalar- Va, aka. Tushunmadim man sizga. Pulni olishga oldingiz o'zi viloyatga ketasizmi, yo'qmi? Yet твою, san kimsan, uka? Ya, ketmayman viloyatga. Toshkentda ishim bor. Ya, nima, qancha beruvding? Qancha? 10 ming, 10 ming. Man uni ol, man tinch qo'y, onasini hepsi. Bilmadingmi ketmasligimni? Hozir hamma shunday deb olyapti-ku pul. Yolg'on gapirmangda, конкретный o'zi aytsangiz man Yo, beraman. Man nima deb ichaman deb olsam berarmiding? Viloyatga desam ishonchliroq chiqadi, ta'sirliroq chiqadi deb viloyatga ketolmayapman deb so'rovdim. Ming, ming. Yo, man borman, dollarlar ham bor.